Cristiano Ronaldo Al-Nassr bilan tuzgan shartnoma yangiliklarini barchasini yolg'onligini aytib o'tdi. Jahon chempionatining nimchorak finalida Portugaliya Shvetsiyani 6-1 hisobida mag'lubiyatga uchratib, chorak finalga yo'l oldi. Qatarda bo'lib o'tayotgan Jahon chempionatining chorak final juftliklari ma'lum bo'ldi. Gollandiya, Argentina, Xorvatiya, Braziliya, Angliya, Fransiya, Marokash, Portugaliya. Videomiz yoqqan bo'lsa obuna tugmachasini hamda bitta like bosib qo'ying. Qo'ng'iroqchani ham ustiga bosib qo'ying chunki u yangiliklarni o'tkazib yubormaydi.